Germaniya federal hukumatining ko'chib kelganlar va milliy ozchiliklar bo'yicha komissari Bundestag deputati Natali Pavlik boshchiligidagi delegatsiya O'zbekistonda bo'lib turibdi. Tashrif doirasida delegatsiya ishtirokida O'zbekiston Respublikasida istiqomat qilayotgan nemis millatiga mansub fuqarolar masalalari bo'yicha O'zbekiston-Germaniya hukumatlararo komissiyasining 13-chi majlisi bo'lib o'tdi. Yig'ilish kun tartibiga madaniyat, ta'lim, fan va yoshlar siyosati, iqtisodiyotda o'zaro sheriklik, ishbilarmonlik aloqalarini qo'llab-quvvatlash sohasidagi hamkorlik masalalari kiritildi. Bugun biz hamkorligimizning ham siyosiy, ham iqtisodiy jihatlarini muhokama qildik. Uchrashuvlarimiz har yili o'tkaziladi. O'zbekistonda milliy madaniyat markazlari, jumladan Wiedergeburt O'zbekiston nemislari madaniyat markazi faoliyati samarali yo'lga qo'yilganini guvohi bo'ldik. Bugun biz yangi dasturlarni belgilab oldik. Mamlakatlarimiz o'rtasidagi o'zaro munosabatlar yangi tarixiy bosqichga chiqdi deb hech ikkilanmay ayta olamiz. Nemis kompaniyalar tomonidan investitsiyalar kiritishga katta qiziqish bildirilayotgan bo'lsa, o'z navbatida O'zbekiston yoshlari Germaniyada o'qib, ishlash istagini bildirishmoqda. Shu bois biz nemis tilini o'qitishning yangi yondashuvlarini birgalikda ishlab chiqyapmiz. Bu tadbirdan asosiy maqsad O'zbekiston Respublikasida istiqomat qilayotgan etnik nemislarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning o'z madaniyatini saqlab qolish, tilini yanada rivojlantirish va ularni yanada keyingi avlodga yetkazish maqsadida bu tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Germaniya delegatsiyasining O'zbekistonga tashrifi mana kecha boshlandi. Natijasi bo'yicha kommunike imzolanishi kutilmoqda va ertaga tadbirlarimiz Samarqand va Buxoro shaharlarida davom etadi. Muzokaralar yakunlari bo'yicha kommunike imzolandi. Hujjatda komissiyaning Germaniyada o'tkazilishi rejalashtirilgan navbatdagi 14-majlisigacha bo'lgan davrda bajarilishi belgilangan vazifalar aniqlab olindi.